Endilikda agar toifangiz bo'lsa, ustama uchun alohida ball qo'shib beriladi. Shuningdek, jismoniy tarbiya fani o'qituvchilari uchun alohida ustama ham joriy etilyapti. Demak, Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 21-oktyabr kuni 662 qarori tasdiqlandi. Unga ko'ra 823 qarorga o'zgartirishlar kiritildi. Xususan, jismoniy tarbiya fani o'qituvchilari agar ommaviy sport va jismoniy tarbiya tadbirlariga ro'yxatiga kiritilgan sport musobaqalarining g'oliblarini tayyorlasa, ularga direktor jamg'armasidan mavjud ustamalardan tashqari ustama qo'shib beriladigan bo'ldi 20%gacha. Ya'ni agar viloyat hududiy bosqichlarda birinchi o'rinni g'olibini tayyorlasa, unga 5% ustama qo'shib beriladi. Agar respublika musobaqalarining birinchi, uchinchi o'rinini o'quvchilarni tayyorlagan jismoniy tarbiya fani o'qituvchilariga demak 10% ustama qo'shib beriladi. Xalqaro musobaqalarning, olimpiadalarning, demak Osiyo chempionatlari va hokazo xalqaro musobaqalarning sovrindorlarini tayyorlagan jismoniy tarbiya fani o'qituvchilariga esa 20% ustama qo'shib beriladi. Bular yanvardan dekabr oyigacha amal qiladigan ustama bo'ladi, ya'ni yanvardan boshlab hisoblanadi. Shuningdek, toifangiz bo'lsa, agar yana ball qo'shib beriladi alohida ustamalar uchun. Ya'ni agar mutaxassis bo'lsa 0 ball, ikkinchi toifa bo'lgan bo'lsa 5 ball qo'shadi. Birinchi toifali o'qituvchi bo'lsangiz avtomatik tarzda 10 ball qo'shib beriladi va shuningdek oliy toifali o'qituvchi bo'ladigan bo'lsangiz, bu holda sizga 20 ball ustama qo'shib beriladi. Mazkur ballar ustamadagi boshqa ballardan ozgina kamaytirilgan holda mazkur ballar hosil qilingan. Bu menimcha juda yaxshi holat, ya'ni toifasi bor o'qituvchilarga avtomatik ravishda, misol uchun oliy toifaga 20 ball tayyor degani. Ushbu xushxabarni barcha o'qituvchilarga yetkazib qo'yishingiz mumkin, ayniqsa jismoniy tarbiya fani o'qituvchilariga juda yaxshi qulayliklar yaratildi. Rahmat hammaga.